Spark avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Spark avtomobili 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Orqa oynalari tonirovkasi bilan ruxsatnomasi bor orqa oynalarni. Ketdik. 37 000 km yo'l yurgan avtomat korobka. Mana probegi, airbag bor. Tonirovka qilingan orqa oynalari. Kraskasi polni radnoy, hech qayerda hatto fastas ham yo'q. Orqada kamerasi bor. Gaz balon, xush ko'ramiz gaz balonni. Gaz balon yo'q, benzin bilan. Zapaska balon, damkrat, ключ, hamma narsasi joyida. Qancha deyapsiz aka? 7700 dollar. Variantga bormi aka? Variantga yo'q. Kelishtirib ber Alloh. Spark avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga kul rangdagi Spark avtomobili 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi polni radnoy, hech qayerda hatto pitnosi ham yo'q. Balonlari holati yaxshi, hali ancha yursa bo'ladi bu balonlar bilan, o'zini diskalari bilan turibdi. Probegi 65 000 km. Rul almashtirilgan. Magnetofon almashtirilgan, pioner qo'yilgan. Gaz balon bor. Bagaj nimcha siz aka? Ochilmadi. Gaz balon, metan gaz baloni bor mana. Zapaska balon turibdi, damkrat ключlari hammasi bor. Stop faralar almashtirilgan, Mercedes stop fara qo'yilgan. Bamperni ham pastda taxlangan. Qancha deyapsiz aka? 5,5 million dollar variant bormi? Variant yo'q, faqat naqd variant. Shoxchalari bor. Mana Spark avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Spark avtomobili 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi radnoy, faqat mana shu yerda pitnos bor mana shuna. Xo'sh, oldingi shotkalar almashtirilgan, nomer pastga tushirilgan. Saka diskalari bilan balonlari holati ham yaxshi. Probegini qancha dedingiz aka? 80 000 km yurgan. Ana ichki holati. Propan gaz baloni bor. Propan gaz balon tabletka. Mana bagajni holati. Qancha deyapsiz aka? 5 000 dollar variant bormi?
Variant. Variant yok, geliştirirsiniz ha? Geliştirir bir ara 5000 dolar variant fakat nakit. Spark avtomobilini harit konuk sürgen obunatçılarımızda. Ukrayna'daki Spark avtomobili. 2016 yılda çıkıyor. Yangi avtomobil. Krasas polni radnoy, xastasi ham yo'q, hali yangi avtomobil. Probegi 200 km. Yangi ekan haqiqatan. Kramis. Mana. Airbag bor. Bugun hava narsasi yangi, o'ziniki. Gaz balon yo'q, shunday. Avtomobilni keltirib qo'yilgan, tamom haydalmagan ham deyaptilar. Zapaska balonlari, demokratik kluchlari hammasi joyida, mana bagajı. Qancha deb tutsak buni? 7200 dollar. Variant var mı? Variant yok. Geliştirirsin. Geliştirir bir adı var. Spark avtomobilini harit kılmak için bir gün abunatçılarımız ge. Ukrayna'daki Spark avtomobili. Yılı 15'ge 16. 15. yıl zavoddan çıkan 16. yıl salonda. Olun ya. Polis uşak tutun tamamda mı? Mana benzin dürgen avtomobil. Balonları holatı yaxşı, hala ançı yürse böyledi, üzerinde diskaları bulan. Kraskası polni radnoy, hiç kayırdı, kütnosu tam yok. Üçüncü pozisi, airbag bor. Avtomobil holati vapshe ideal. 38000 km yurgan bo'lsa ham, uncha yurganga o'xshamaydi avtomobil. Akkuratni haydalgan. Bagajni beramiz. Zapaska balon damkrat kuluçları hammasi joyida. Mana bagaj ham hali yangi joyda turibdi. Aka qancha deyapsiz buni? Aka? Qancha deyapsiz? 6400. 6400 dollar varianti yo'q, variant faqat naqd. Keliştirib beradi. Spark avtomobilini harit qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Spark avtomobili 2014 yılda ishlab chiqarilgan polni marafet qilingan avtomobil, full polni avtomobil holati vapshe ideal. Kraskasi polni radnoy, oldingi shotkalar almashtirilgan, nomer pasga tushirilgan. O'yinchalar shoxchalik qilib qo'yilgan, almashtirilgan o'yinchalar ham. Mana rul bilan pasaytirilar ekan, rul almashtirilgan, airbag bor. Hozir probegini ko'ramiz. Pioneer magnetofon qo'yilgan. Chiqol qilingan poliklari ham. Mana poliklari ham yaxshisidan qo'yilgan. Xo'p,
50286 kilometr yo'l bosgan avtomobil. Changsha shiri. Tegish shu maka. Polli full avtomobil. Oldingi eshikni ochadigan ruchkalari ham nikel qilingan. Mana. Stop fara almashtirilgan, Mercedes stop fara qo'yilgan. Gaz balon manimcha tabletka bo'lsa kerak. Yo'qmi gaz balon? Gaz balon tabletka, propan, Kenwood kolonkalar qo'yilgan. Avtomobil vobshe ideal holati. Aka narxini qancha deyapsiz? $6,300 varianti yo'q, kelishtirib beradilar.